Qora toyi qaranglar, qora bayri дерзкий kelib qoldi. Yo'q, turishini qaranglar. Toyota Camryni butun dunyoda obro'sini yo'qotmagan. O'zbekistonda ham buni ishqibozlari juda ham ko'p Toyota Camry. To'g'ri, ko'pchilik tok minyapti, lekin buni minadigan odam tok olmasa kerak. Sababi 5 5,5 litr расход qiladi. Benzinni ham umuman ko'p yemaydi. Moshinani nafsha arzon qo'yyapman, foydalanib qolib, tanishingizga jo'natib qo'ying тонировка lari bilan. Bunaqa narxga topa olmaysiz. Elektr paket сиденье, head-up lari bor. 30 mingga yaqin yurgan. 29 977. Срочный foydalanib qoling. Narxi 34 900 ga. Tezdan tanishingizga jo'natib qo'ying. Лайк esingizdan chiqmasin. Bunaqa mashinalarni qo'yib olmaslik uchun Oybek avtodan uzoqlashmanglar. Краска top-toza, balonlarni qaranglar. Дерзкий bo'lib turibdi bor mashinamiz. Juda ham faralar chiroyli. Rosa yoqadi o'zimga ham. Yumshoq mashinalar ichida yumshoq, lekin maza qilasizlar. Корабль ani suvda suzib yurgandek yuradi bor. Foydalanib qolinglar. 34 900 ga. Bunaqasini topa olmaysiz. Ketdi. Yaqin tanishingizga jo'natib qo'ying. 34 900 ga baraka qilib yuboradigan joy. Qora bayri qaranglar. Pantera bo'lib turibdi.